Do'stlar, Spark'ni 4-chi pozitsiya avtomat korobkasini minaman deganlar uchun marhamat. Farg'ona mashina bozoridan oppoq rangdagi Spark 2017-yil ishlab chiqarilgan. Bu yerda pultlari bor ekan, mashinaning pultlari bor. Xo'p, bu yerda mana balonlari yaxshi holatda 14 razmerli diska balon, zavodskoy balonda. Xo'p, mashina aytib o'tganimizdek, mana do'stlar, 4-chi pozitsiya avtomat korobkaligi, elektronik buyoqlar, linoleum qilingan, chexol taqilgan, Malibu rul mana qaro rulga qo'yilgan, probegi 12000 121 min ekan, 12 emas, 120 min bo'lgan ekan. Xo'p, avtomat korobkasi, gazli emulyatorlari, gazda o'rnatib qo'yilgan ekan. Oldini ochamiz. Torpedasiga ham chexol tashlab qo'yilgan, 150 ming so'mlik chexol tashlangan torpedaga. Xo'p, 1.5 obyomlik motori, mana ABS tormoz tizimi, gaz zapravka uchun bu yerda kompyuterlari. Reduktorik nimani gazni? Texnik holati yaxshi, minisi tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Hozir mashinani narxi bilan telefon raqamlarini aytamiz. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Zadnik kamerasi bu yerda mana. Orqada mana ko'ryapsizlar, 65 talik temir metallari joyida. Yo'llarni ko'ryapsizlar, unaqa shilingan, qirilgan joylari yo'q. Texnik holati yaxshi, minisi tayyor. Motor xadovoy korobka zo'r, a? Narxi nech bo'ladi? 7200. 7200 kami bor. Kelishtirib beradi. Kelishtirib beriladi. Variant barter imkoni bor. Kelishtir realning xaridorlari bilan. Ma'lumot uchun nomingiz? 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlariga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. 2020. Do'stlar, Lacetti'ni ehtiyot qilib mingan, bir qo'l menga egalaridan ko'rsating deganlar uchun marhamat. Oq rangdagi 2012-yil ishlab chiqarilgan, bu yerga ma'lumotlarni yozib qo'yibdi mana. Kraskalari top-toza metan o'rnatib qo'yilgan, probegi 130 ming yurgan, yili 2012-yil deb yozib qo'yibdi. Xo'p, e'tiborlaringizga havola etamiz. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar, nomerini aytamiz do'stlar. Xo'p, mana 1.6 1.8 obyomlik motori, konditsioneri, gaz o'rnatib qo'yilganini aytdik, akkumulyatorlar yangi ekan, gidravlika boshqasi. Xullas, texnik holati yaxshi, minisi tayyor. Motor qilinmagan. Motor ochilmagan. Aha, kulish tegmagan. Balonlar yaxshi holatda ekan, diska balonda 15 razmerli. Medical pultlar ishlayapti maka? Medical pultlari bor ekan. Probegini 130 millikini aytdik mana. Yaxshilar. Xo'p. Oldinroq da ko'rsatdik. 2-chi pozitsiya mashina do'stlar. Saloniga linoleum qilib qo'yilgan. 2-chi pozitsiya 100 talik ekan, mana gazlari temir metan, 100 talik zapas balonlari ko'ryapsizlar. Kraskalar bilan turibdi, 2012 Lacetti'da. Damperat kluch. Zadnik kameralari orqada mana. Yaxshi, kraskalar toza, ehtiyot qilib minilgan ekan, dehqon egalaridan ekan do'stlar. Xo'p, narxi nech pul aka? 9dan o'tib beriladi. Ma'lumotni mana shu raqamlardan olasizlar do'stlar. Mana 90 kodi bilan 040 89 97 raqamlaridan qolgan aytilmagan ma'lumotni olasizlar. Nech pul bermayapsan o'zi buni? Berishaveradi. Realni xaridorlar bilan kelishasiz telefon orqali. Shunda o'tib beramiz. Pul berishsa bo'ldi. Aha, kelishiladi. Variant barter so'raganda nima deymiz? Naqdami yo? Kvartira olaman deb sotyapti. Faqat naqa sotiladi. Shu do'stlar. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan 40 million bankdan qarzi bor ekan. Bezor qildilar. 6200 ga 10 million. Ya'ni ham Anjonda qunaqa baland emas ekan. Anjonda mana shu quloqda teshib yoray deydi. Do'stlar, Spark'ni 2020-yil ishlab chiqarilgani, oppoq rangdagisi, kraskalari toza, kamkos yo'q, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Probegi 12 ming dedingizmi? 12 ming kilometr yurgan, oq rangda, bir qator hozir aylantirib ko'rsatib qo'yamiz. Zavodskoy diska ekan, o'zgartirish kiritilmagan. Mana 14 razmerli zavodskoy diska balonida. Elektronik salonlari ham zavodskoy holatda do'stlar, probegi 12 ming kilometrligini aytdik. Xo'p, texnik holati yaxshi, minishga tayyor. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan mashinaga. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini, maxsus komissiyasini orqada mana ko'ryapsizlar, zapas balon, damkirat kluch hammasi joy-joyida. Bozorda ichki ishlar xodimlari yuribdi. Ichki ishlar xodimlarini telefoniga tushib yoki qo'liga tushadigan bo'lsa, ma'muriy bayonnoma tuzib ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Shuning uchun mana do'stlar, 1.5 obyomlik
benzinli motorları, benzinli hareket anadı, gaz koyulmagan, ABS tormoz sistemasi, kurastlar, akkumulatorları, maşina bunaqa bozorga maxsus tayyorlanmagan. Pul buyumlaringiz, o'zingiz bilan olib yuring. Shovqin kamroq bo'ladimi? Hech kim javob bermaydi. Shovqin kamroq bo'ladimi unaqa qo'ysa? Tashlash kerakmi? Mali bo'ladi. Mali bu kapturani ezib qo'yasiz sekin. Ko'tarib qo'ysa o'ta. Qo'saydi. Klass dachalaridan otsotelik 2 ta otsotikdan chek bor. Sotiladiyorki kelishilgan holda tekov matiz almashtiriladi. Narxini ezib qo'y. 7,5 ming kami bor. 7,5 ming. Ozgina tushib beramiz. Yangi 2020 yil. 10 ming yurgan. Zavodsko holatda turibdi. Olgan odam o'ziga egalari sidigan bagrefi bor. O'o, qo'shimcha chekol zavodsko. Qo'shimcha opsiyali. Qo'shimcha opsiyali. Shunalar qizdi. Variant bartir imkoni bor, realni har doim. Harakat qilamiz. Realni har doimlarga imkoni bor. Ma'lumotni necha nomerlardan olinadi? 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlardan qolgan aytilmagan ma'lumotni olasizlar. Faqat realni olish narxidagilar kunduzda telefon qilasizlar. Bozoringizda bo'lsin. Do'stlar, Nexia 2 ning kraskasi top tozasini minaman deganlar uchun marhamat. Farg'ona mashina bozoridan 2013-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 oq rangda toza ekan. Xo'p, pultlari bor ekan do'stlar, mashinaga pultlar o'rnatib qo'yilgan. Kapotlari, do'stlar, mana Sons ko'ryapsizlar, Sons nimasi? Motori Sons motorda ekan, konditsionerligi Xo'p, rullari gidravlikaligi, podravnenalarini ko'ryapsizlar. Xo'p, yili mana aytib o'tilganda 2013, kraska toza, kampus yo'q, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, balonlari yaxshi ekan do'stlar. Olgan odam yaqin orada balon almashtiraman demaydi, pulti bor ekan. Salon ko'rinishlari, probeyda qancha bo'ldi dedingiz? 130 ming yurgan, 2013 130 ming yurgan. Linoleum poli qilinmagan, chekol qilinmagan. Kak zavodsko holatda olgan odam o'ziga moslab jihozlab oladi. Oldini ko'rsatdik, orqasini ko'rsatsak, nimasi ham metan ekan-a? Farqligasi qanisiz? Orqa o'rindiqlari aytib o'tganimizdek, olgan odam o'ziga moslab jihozlab oladi salonlarni, chekolarni. Oldiga 500 dollar puli bor, qardorimiz bor. Kamerami? Ularni arenda hisobiga. O'sha zamon kameralar. Buni aytib o'tirgan 100 talikmi? Temir metani bor, 100 talik. Pollarini ko'ryapsiz, mana germet, zavodsko germetlar bilan do'stlar, unaqa shilingan, qirilgan, zanglagan joylari yo'q-a? Yo'q. Suvaylari butun xudo xolasi. Bu yerda mana zapas balon damkiratkichlari ham joyida ekan. Teni holati yaxshi, minishga tayyor. Xo'p. Narxi 5000 6000 kami bor. Shu beriladi. Hozirgi hech pul bermayapsizlar? 56 ga berganimiz yo'q. 56 gacha narx berdi, bermadinglar. Ozmas qo'shganga bermayapsizlar, kompensa. Xo'p, ma'lumot uchun nomingiz 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlariga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Sensorli datchiklar ishlaydimi yoki prosta qo'yib qo'yilganmi? Ishlaydi. Bu degan annaqasidanmi, nima deydi? Exclusive deydi, o'shaqasidanmi? Shu do'stlar, telefon qilasizlar, aytilmagan ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, Sparkni puli yengilidan qidirganlar uchun marhamat. Nisbatan puli yengilrog'i 2015-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskasi top-toza ekan, oppoq rangda. Betno-rex to'kilaymi yo'qmi? Yo'q, toza. Tekshirtirish bo'laveradi bemalollar. Xo'p, mashina birinchi pozitsiya ekan, ko'ryapsizlar, oq rangda. O, medikal pultlari bor ekan, zavodskoy balonda ekan do'stlar. Yaxshi, zavodskoy baloni yaxshi ekan. Xohlovchilar yumshoq balon qo'yib oladi. Salon ko'rinishi mana do'stlar. Xo'p, multimedia bir taraflama multimediyali rullari, ko'ryapsizlar, mexanik korobkasi, yangi chekol taqib qo'yilgan, linoleum yangilangan, Spark nikellar yopishtirilgan bu yoqqa. Gazlari bor ekan, emulyator, gaz emulyatorlari. Hozir do'stlar o'sha Sparklarga gaz qo'yish ham o'sha 350-400 dollarga borib qolgan do'stlar. Bu degani bozordan gazli mashina olsangiz 400 dollargacha yutug'ingiz bor degani. Xo'p, kolonkalari orqada 65 talik gazlari mana do'stlar. Xo'p, 65 talik gazi va tagida, uni tagida zapas baloni ham joyida turibdi do'stlar. Zapas baloni joyida. Ushbu mashinaning do'stlar narxi avvalgi ko'rsatgan mashinalarga nisbatan arzonroq do'stlar. Motorni ko'rsatamiz. Mana 1.5 obyomlik motori. Xo'p, 2015 ekan aka. 2015 gidravlika, gazlari bor,
akkumulyator texnik holat yaxshi minishga tayyor deb aytayapti egalari. Narxi ham 5,5 ming dollar ekan do'stlar. 2 ming naqd puli bor xaridorimiz bor. Qimmat emas. 5,5 ming dollar. Oymoy yuzishga centra 3-chi pozitsiya. Oxirgi narxim yo yana ichapcha kelishtirib beriladimi? Ichcha tushiramiz. Ichcha kelishtirib beriladimi? Pozitsiya centra. Realni aytib bering narxini bo'ladigan. Yopishtirib qochirmasdan xaridorga aytib qo'yildi mana. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar do'stlar. 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlariga telefon qilinglar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni olinglar. Videolarimizga bitta like deb bosasizlar. Obuna bo'lmaganlar qizil pulsatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani yoqasizlar. O'shanda biz YouTube'ga joylayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishlikka muyassar bo'lasizlar do'stlar. Va kommentariyada yozib qoldiringlar, keyingi videolarimizda qaysi viloyatda mashina bozoridan narxlar tanishtirishimizni yozib qoldiringlar. Xo'p, keyingi mashinalarni ham tanishtirib qo'yamiz. Aylantirib ko'rsatmaymiz, narxini va telefon raqamini aytib qo'yamiz. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Keyingi Spark necha yil aka? 2014. Narxi necha pul? 5,5 ming. U ham 5,5 ming kami bor. U 4-chi pozitsiya ekan-a? U yo'q, 3-chi pozitsiya mexanika. Ha, 3-chi pozitsiya mexanika, diskalar qo'yilgan-a? Diska qo'y. Narigisi. Bunisi bizdan bor. Ha, bu sizdan emas, narigisi. 14. 14, o, ko'r, alishovkasidan bilinib turibdi, 14. 2013. 2014. 3 anaqa. Pozitsiya 3, 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya yuqorida shoxlari bor. Baloni yumshoq balon. Texnik holati yaxshi, minishga tayyor-a? Yo'q. Kam ko'si yo'q, narxi 5,5 ming kami bor. Kelishtirib beriladi, hozmoz. Xo'p, keyingisi qaysi aka? Ravon bor. Mana bravo. Yili necha? 2017, stalnoy rangda, kraska toza. Probek qancha oldi? 100 ming yurgan. Pozitsiya qanaqa? Bu ham 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya avtomatmi? Avtomat korobka. Avtomat korobkalik 4-chi pozitsiyasi bu degani qimmatroqidan. Xo'p, benzinda harakatlanadi, gaz qo'yilmagan. 6 ming kami bor. Narxi necha pul ravondi? 7000 aka. 7000 kami bor. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Telefon raqami bilan hozir nimasini aytamiz. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Batafsil ma'lumotni 98 kodi bilan 101 81 88 raqamlariga telefon qilinglar. Qolgan 81 80 ekan do'stlar. Adashib 81 80 o'sha raqamlarga telefon qilasizlar. Batafsil ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, Inamarka ishqibozlar uchun Farg'ona mashina bozoridan Hyundai Aventa qora rangda 2008 yil ishlab chiqarilgan kraskasi qayilladi. Kraskasi orqa kapotda o'zi. Bitta detalida orqa kapotida bor. Qolgan joylari toza radnoy. O'p, pultlari bor ekan, ishlaydimi? Hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor, ishlaydi. Balon yangi qo'yilgan, injektor metalli bor. Injektor 4-chi paketdan metan qo'yilgan, balonlar yangilab qo'yilgan ekan. Mana diska Hyundai kompaniyasidan ishlab chiqarilgan diska balon va yangi rezinkalar. Olgan odam yaqin orada balon almashtiraman demaydi. 2008 kraskasini aytdik, bitta detallidaligini, elektronika, biola, probegi mana 263 ming kilometr yurgan ekan 2008 yilgi mashina. Mexanik korobkada, biyoda mana AUX boshqa media tizimi. Xo'p, yana nimalarni aytishimiz mumkin? Konditsionerlari bor, mana ko'ryapsizlar. Zavodskoy chexollar, 0 igrovka o'sha zavodskoy chexollari. Linoleum qilingan, polik tashlangan, gazini aytdik, injektor italyanskiligini hozir bir qadar ochib ko'rsatib qo'yamiz. Hyundai Aventa. Aka, orqasini ochib yuboringchi, pultini ezib yuboring. 1.6 motorda. Kalit ochiladi, yo'q, ochilmadi. Kalit ochilarmikan? Endi ochildi. Xo'p, orqasiga mana do'stlar, mana bunaqa chexollar taqib qo'yilgan, mana cho'ntakli metallar o'rab qo'yilgan. So'raymiz nechtaligini, tagiga o'sha polik nima qilingan. Xo'p, zapas balon dam kiritilishlari joyida. Gazi nechtalik aka? 100 talik. 100 talik temir metan. Qancha yuryapti 100 ta gaz bilan? Aniq bilmaysiz. 100 ta gazi bor, lekin metan. Xo'p, 1.6 motori mana, konditsionerlari, aytib o'tilgan nimasi, nima deydi? Injektor metan. Injektor metan italyanskiy. Xo'p, akkumulyatori Delcor, motor xodovoy korobka zo'r. Chiqami yo'q. Ham yo'q qarang. Minishga tayyor edi xolasa. Egalari nomidami? Egalari nomida. O'z nomingizda xolasa. Xo'p. Kam ko'si yo'q, minishga tayyor. Narxi 10 ming dollar. 10 ming deyapmiz, kelishtirib. Kami bor. Savdosi necha pulgacha bo'ldi? Necha pulga bermayapsizlar? Savdo qilishgani yo'q, qara. Ertalabda turibmiz birinchi bozori. Savdo qilishgani yo'q. 10 mingda o'tib beriladi, realni xaridorlarga kamaytirib kelishtirib beriladi.
Variant barter so'raganga nima deymiz? Berilami, berilmaydimi? Kelishilib o'radi. Ma'lumot uchun nomingiz? 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar realni olish niyatidagilar kunduzda telefon qilasizlar, do'stlar. Xo'p, dokumentga beraverasiz. Generalni boshqa imkoni bor. Generalni hamma o'qib beraveramiz. Hamma yo'q, bitta imkoni bor. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan oppoq rangdagi 2017 yil ishlab chiqarilgan Spark 19-yil. Adashibmiz-a, boshqatdan aytamiz endi. Boshqatdan ayting, nima zaqsi bo'lanmi yo'q. Adresni berib yuboraman menga. Boshqalardan hozir. Xo'p. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan 2019-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Spark. Xo'p, ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. Temir metani bor. Temir metan o'rnatilgan 65 talik. 13000 yurgan. 13000 probegda kraskalar. Qanotda bitta qanotda. Bitta detalida, bitta qanotida kraskasi bor. Qolgan joyi radnoy toza. Probegda aytdik, narxi nech pul? 7200. 7200 kami bor. Kelishtirib kamaytirib beriladi. Sodasi bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q. Hali biroz so'ramadim. Yo'q, ertalabda turibmiz mana. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar, hozir telefon raqamlarini aytamiz. Keyingi sparklarimizdan mana shu akalarimizdan keli 2015 u. 2015 stalnoy rangda. Stalnoy rangda. Tozami? Toza, avtomat. Kraskasi toza, avtomat korobka. Bu degani 4-chi pozitsiyami? Yo, prosta 5-chi pozitsiya bu. O, shunaqasi ham bo'lgan. Motorda 5-chi pozitsiyasi. Ha, значит, koreyskiy motorda. Koreyskiy motorda avtomat korobkali, kraskasi toza. Bitta qanotda kraskasi bor ekan. Ha, bitta qanotda bor ekan stalnoyda, do'stlar. Bitta detalda. Probeg qancha? 120 ml yurgan injektor o'sha 4-chi pakalini italyanskiy reduktorli gazi bor. Xo'p, narxi nech pul? To'rtta yangi baloni bor, diski balon. Narxi 6000 deyapmiz uni. 6000 kami bor. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Shu ko'rsatgan mashinalarimizni variant, bank, barter imkoni bor, kelishtirib berishda. 3-4000 puli borlarga bank ham qilib beriladi, i variant ham imkoni bor kelishdi. Batafsil ma'lumotni 98 kodi bilan 101 81 80 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar, do'stlar. Mashinani bunaqa aylantirib, vaqt ketkazmadi, shu yerdan aytib qo'ydik. Telefon qilib, через телефон batafsil ma'lumotni olasizlar o'zingizga.